Selam köpçülük. Bugün bizim grubumuzda yana bir meblag saldırgan tur kepti. Elbette hemimiz üzerine ki bölümü karta esnaydan anlıp çıkılı. Eğer muvaffak olup kalsa grubumuzun meblag salıp birlikte yapmamız. Kene Sübey efendim turun tanıştırsanız oldu. Yaxshimizlar ko'pchilik. Tashqin guruhga kelib sizlarga tur tanishtirish fursatiga ega bo'lganligim to'liq xushalman. Biz bu o'tirib qo'ymoqchi bo'lgan turimizda necha yillab izlandik. İzlanish orqali mukammal bo'lgan tur plani va so'z strategiyasi tuzib chiqdik. Shunga eng oldi bilan sizlar bilan ekran orqali bir tanishib chiqsak, shu tur to'g'risida qimmatli talab fikrlaringlarni bersanglar degan umidda. Qani, men boshlab ketsam. Muşnunda, muşu tört turun asası qilib sizlarga bugungi muşnchilik tanishtirib o'tsam, o'zinglarningki mush to'g'risida o'ylagan qimmatli talab fikrlaringlar bo'lsa bersanglar, men chin ko'nglimdan qabul qilaman. Rahmat sizlarga. Navbatda sizningki tunishgan turingiz to'g'riliq astoydil angldik. So'rab baqsam, sizningki shu ichimlik turi sohasida sizga raqobatchi bo'la oladigan nurg'unlagan mahsulotlar bo'lishi mumkin. Navbatda bozorni qoplagan. Bular qarta siz qancha tushunchaga ega? Bu birsi. Yana birsi, sizningki zotmush ichimlik sohasida mush bozorni egallay oladigan qarta o'zingiz qanday bir xosligim bor deb qaraysiz? Bizning necha yillik izlanishimiz bu to'g'risida tayyorlagan qanday materiallarimiz, ya'ni mukammal tur plani va so'z strategiyalarimizning o'zi buning nisbatan bizning tushunchamizni yetarli ifodalab bera oladi deb qarayman. Endi biz buniki xoslik nuqtasiga kelsak, buningda bizning 3 nuqtada bizning xosligimiz bor. Xo'sh, unda bo'lsa fikrimizni bir xulosalab baqaylik. Kimlar boshqa fikrimiz bormi, yo'qmi? Boshqa fikrim. Ko'pchilik ameliyan aytdi, qimmatli fikrini berdi. Albatta bizniki tashqi guruhimiz qaramog'idagi setish shirkatining bosh ijroiya amaldori Ayzonning bergan fikri bir qadar kuchli kirib bo'ldi. Endi bu fikrning o'zi dal bizning bozorda turib turish uchun chuqur bizda bir individual xoslik bo'lishi kerak. Bundan boshqa bizning sayozonjanninki bergan fikrda dal endi bizniki menmi umumiy turni tunishtirish davomida bayqagan ma'lum bir taraflar bor. Moliya hamchot. Albatta moliya hamchotininki unsur bo'lishi yoki astoydil tuzilmasligi bir korxonaninki mag'lub bo'lishi va muvaffaqiyat qozonishini belgilaydi. Mening his qilganim bir necha nuqta. Tur yaxshi. Turdan bekrak mening qiziqadiganim balki siz. Demek ki bu noktadan cemiyetin nurgun türleri var. Bu türlerinki cemiyette ihtiyaç katılımı intihayın zor. Ama haqiqiy istimalga aylanib, xalqning ehtiyojini qamdash darajasi intayin tuvan bo'ladi. Men yoshlarning iyilik tiklishini
intayin kuchli qo'llovchi tarafdori. Men izchil qo'llayman. Dal bizningki bu guruhimiz bilan hamkorlashsanglar, balkim shu orzuyinglar tezroq amalga oshishi va sizdek bir iqtidorli odamning iqtidori texnik ko'kda namoyon bo'lishi mumkin. Demak, hayot birlik tetim keladi insonga. Albatta bu hayotni biz uzortolmaymiz, kengaytirmaymiz. Demak, bu yerda sahna bor, sharoit bor, fursat bor. Naqla dal sizningki hozirgi orzu armoningizni ishga oshiradigan. Demak, bu nuqtadan siz astoydil o'ylashib qaror chiqaring. Qaroringizni hurmat qiling. Agar bu guruhimizningki ichimlik turiga qo'shishni xohlasangiz, men sizningki bundan keyin taraqqiyotingiz uchun men ko'ngil bo'laman. Keyingi qadamda men Beijing qaytaman. Agar qaroringiz muqimlashgandan keyin mening katibim ifodani izlasangiz bo'ldi, aloqani qoldirib. Qolgan xabarni shu orqali aloqalashib, keyingi qadamlarni davomlashtirsak bo'ldi. Ko'pchilik qanday qaraysizlar? Bay. Sen hamda uchratmasam deymas. Qolmayman degan tugmanga yetiqdan beribdi degan gap bor Renat bay. Sening tugmanlaringni berib qolsam, ko'mtirib o'taman ha. Ondan deb ketma Renat bay. Un lazım bo'lsa yo'qlab qolamiz. Un lazım bo'lib qolsa, bo'ldi naqib kelaylik. Bo'ldi. Men shirkatning ishi bilan bir yakaga ancha uzun vaqtim yo'q. Gapam o'dil devagan. Sübe, men seni undan nachar ishlarni qildig'ini rostga qilsam ishongim kelmayapti. Men sening atrofidagi yiqinlaringni almashtirishingni umid qilaman Renat bay. Almashtirish? Ularni almashtirsam nima bo'lmoqchi? Naq shularni almashtirayotgan vaqtingda haqiqiy mening kimligimni, mening burungi subi ekanligimni tanib yetsa. Boshqalarningki qanday odam ekanligini bilishga, uning atrofidagilarning kimligiga qarasak, uning kimligini bilish uchun uning bilim safosiga qaraymiz. Haqiqiy bilim safa aqling bilan atrofingdagilarga yaxshi diqqat qilib chiqishingni umid qilaman. Seningcha men xato qilibman-da? Hissiyotga tayinib chiqibman-da? To'g'ri. Hissiyot taxtga chiqsa aql bo'lsa o'zida o'ltiribdi degan gap bor. Bu haqiqatni unutib qolma. Buldu Sübe. O'zingni asra. Bu bizning eng oxirgi qitim. Paranglashganimiz, asralashganimiz bo'lsin. Ma'lum. Salom. Buldu. Ha ma'qul. Men lider qaytib kelsam, men liderga sizga telefon qaytarsin, ma'qulmi? Ma'qul. Boshqaning kallasi ishlamamdiki deyman. Nadiki bir tayinli odamlar kelib bizga mas'ul qilib qo'ygan bormi? Men bilan kirishib qopti. Voy, demisimi? Asli so'ng'i bas to'g'ri bo'ladi. Men shunday bo'lishini umid qilardim. Qarabdi. Bir oygacha ishdan qo'g'ilg'izatmasam hisob emas. Bizchu bu ishlarni bir haftaning ichida hal qilib bo'lmasak bo'lmaydi. Bo'lmasa bu ishlarni hammasi o'zgarib ketadi. Yana kelib, ish bor degan O'g'ilxon
Ne? Odam qilmaydigan qiliqlarni qildi-ki u. Oş. Agarchi qara, bu shirkatning munbarda sistemasi bo'lmaydigan bo'lsa, allaqachon vayjini chiqarib aytdim men uning. Sencho, bu yaxshili moslashpasan oldi. Endi raqibimiz ikkiga aylandi. Biz hargiz yolg'iz qolmasligimiz kerak. Ma'qul. Lekin men bu ishlarni qanday qilishni toza bilmayapman. Sen menga o'rgatib qo'ygan bo'lsang, menda chatoq yo'q-de. Bek oson. Muşta qilsak bo'ladimi? Albatta. Keyinchi biyib kelsak, nimda yaxshi? Nima so'mmoqdak? Biz qachongacha boshqalarning gapini anglaymiz? Boshliqcha teqi. Sübeyden yaxshi yuganda edi. Kimdan yaxshi yuganda, vaqti kelganda biz ularga bildirib qo'ymasak bo'lmaydi. Ma'qul. Men sana cho'qim yaxshi maslashman. Əhədini tatib bağı, bularning hammasini adabini birdan rosa beraylik. Yana bir gap patdi sandaydi. Nima gap patdi degidan? Amaliyotda men seni yaxshi ko'rib kelayotganimni bildim. Shu soatda bir zanjir setib olgan. Bunda chiroyli. Yaxshi ko'rdingmi? Ha, abak yaxshi ko'rdim. Men seni yaxshi ko'rmay, Riyod. Seni bo'yningga sap qo'yay. Ma'qul. Qara, sana yarışıp ketdimmi? Rost. Biz menga ayrılmaylik. Ma'qul. Voy xotirjam bo'la, qanday shu ma'qul topshir. Sening uchun chinim pida. Biz to'yimizni qilaylik. Ma'qul chinim. Hamsa to'yimizning ishini o'ylashaylik. Sögü dolgan mehir dunyoga Mesut qilding meni ishqingda Yoshirasan mendan siringni Qilding meni o'zingga savdo Haqiqat parılsın ko'ngilda Olimcha söygü bar yurakda Söyüner qalb izgu tilakda Haqiqat parılsın ko'ngilda Olimcha söygü bar yurakda Söyüner qalb izgu tilakda Lekin men cho'qim kirishim kerak. Bu siz xohlagan chog'da kirib, xohlagan chog'da chiqilgan mehmonxonami? Tushuntirishimni anglab baqsangiz. Tushuntirishingiz anlig'im yo'q. Men mayzo'g'in indayman. Mayzo'g men kechikkandim. Tunji kuni degan narsa aytib qo'ysin tuqqanman. Ma'qul. Lekin hech kim qasddan qilmaydi. Bu sizga, ha? Bu gapni men sizga yo'l degandim deyman, ha? Hech kim qasddan qilmaydi. Am to'smaydigansiz. Boshliqni tushundim. Uni men to'layman. Lekin Mayzon tanishtirgan xizmatchining
siz bo'lib chiqib qolganingiz qiziqdi. Acaba men tanımagan bolsanız ishxonaga kirgizmadingiz? Tashqin guruhimizning qoidasida emas. U tanishimdi, bu tuqqunimdi deb ish bajaradigan ish bo'lsa, atölgen munbar sistemasiga ma'lum xato qiliqlar o'zingizning yo'lni o'zingiz to'sib qo'yasizmi-ki? Bo'ladi. Yo'lga chiqib ketsangiz bo'ladi. Tanishligimiz talada bo'lsin. Lekin men allaqachon kirib bo'ldim, shunaqku. Onun ustiga mening kechikib qolishimning sababi bor. Boshliq menga nurg'un xizmatlarni topadi deydi. Qaysi boshliq anglab boqay? Mayzon. Nima xizmat? Sizning katibingiz. Uni asosan kel qo'y. Bizning tartib shirkatda Mayzonning qoidasi bilan emas, mening qoidam bilan ish bajaramiz. Esingizda chang tuting. Sizmi esingizda chang tutinglar. Tartib shirkati faqat tashqin guruhimizning tarmoq shirkatlarining biri xolos. Onun ustiga bizning tartib guruhimizda mayli odam bo'lsin, mayli huquq bo'lsin, mayli xizmat bo'lsin, har qanday ishni sistema boshqaradi. Odam emas. Yana bir davomlashtiring. Onun boshqa sizdan bunday qo'rqgan xayollaringiz faqat xayol ketib qoladi xolos. Siz ijro qilsangiz bo'ladi. Yana bir ishni unutib qoldingiz-ku deyman. Sizni anglay. Yangilik yaratganlar o'z yo'lini tutib ish qilsa bo'ladi degan. Munbar sistemasini xil astoydil o'qib chiqibsiz-a? Chunki men bir ish qilsam birinchi bo'lish uchun qildig'ini. Agar ikkinchi bo'lishni o'ylagan bo'lsangiz, men bu yerda turmaydim. Bir ishni aydınlashtira olayli. Mayzon sizni menga boshliq qilib kirgizdimi yoki katib qilibmi? Agar siz menda yamanchi ketsangiz, men sizning katibingiz. Agar men sizda yamanchi ketsam, ikkimizning o'rni olmishidi xolos. Sizning bu o'rinda qanchalik dirab tura oladiganligingizni biz qarab ko'rsakla bo'ladi. Har as tushunki mudiriyat yig'ini ichiladi. Sizning rasmiy vazifaga o'tirganingizni jakarlaymiz. Yig'inni Mayzon o'zi ochadi. Tayyorlik qilib qo'ying. Bo'ladi. Hammani vaqt isbotlaydi. Shu chaqiraman. Men yandagi ishxonada. Xo'sh. Ağzını tutmamdı ya. Ben sizin katibiniz bulay, ya bo'lmasa xizmatingizni tatib olay dedi. Bunda tutmaslikdan bir bilim ketadi. Tashqin shirkatga kelib, bunda tutmaydigan sarang bir qiz bilan xizmat qildim, intayin xo'sh bo'ladimi? Men buni yaxshi ko'rdim. Muhabbet çayı uyg'ondi. Bugun baldiroq tushib tabriklaylar. Lekin ben Birga tabriklaymiz. Tabriklaylar. Hey! Ha! Voy, siz eliqibasiz shukansiz-ku. Ha, to'g'ri. Sizni da başdan. O'zingga qiling, odamji xiyada nimdab, mendab boshqadaksiz. Kimga men ko'nglimni berdim, kim bana sevgi vafo